Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Men bugun ko'rpachalar bozoriga kelganman, Marg'ilon Qumtepa bozoriga reklama uchun. Mana ko'ringlar, ko'rpachalarimiz 3 metrli, 3,5 metrliklari bor ekan. Bunaqangi yostiqlari ham bor ekan mana. Zakazga qarab tayyorlab berishar ekan gullaridan. Har xil svetlari bor ekan. Mana ko'rishlaring mumkin. Xohlagan turda tayyorlab zakaz uchun qilib berishar ekan. Kimga ko'rpacha, ko'rpa kerak bo'ladigan bo'lsa, nomer qoldiraman. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'rishlaring mumkin. Qizlarni sepiga maxsus va yangi uy solganlar uchun ham yangi mehmonxonalarga chiroyli qilib hozirgi modada qovutib ham berishar ekan. Tashqari tarafdan ham videoga oldim, ko'rishlaring mumkin. Aytgancha bularda bepul dostavka xizmati ham bor ekan. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin nomerga.